Kickboxing sport turi bilan shug'ullanadigan sirdaryolik chempion ham o'z g'alabasini qo'lga kiritganiga ko'p bo'lmadi. 26-30 aprel kunlari Qirg'izistonda bo'lib o'tgan Osiyo Kubogi musobaqalarida o'z so'zini ayta olgan Gulistonlik Mahmud Davurov bu yutuq bilan chegaralanib qolmoqchi emas. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Bu chempionlik kamari yaqinda men qo'lga kiritdim Osiyo Kubogida. Bu juda ham katta narsa hisoblanadi. Bu faqatgina faxr, iftixor emas, bu alohida motivatsiya ham bo'la oladi. Raqiblar ham kuchli, ulardan ham qattiqroq shug'ullanib, shu kamarni ushlab qolishga harakat qilamiz. Mahmud Davurov 17 yoshda. U sportning kickboxing turi bilan 7 yildan buyon shug'ullanadi va o'zining navbatdagi g'alabasi bilan har qanday sport turida bo'lgani kabi kickboxingda ham kuchlilar g'olib bo'lib, o'z raqibiga mashqda qiyin bo'lsa, musobaqada oson bo'lishini yana bir bora isbotlab berdi. Yosh chempion Mahmudning musobaqalar kundaligida esa o'ziga yarasha g'alabalar soni yana bittaga ortdi. Shungacha men 7 yil mobaynida 7 marta O'zbekiston chempioni, 2 marta Jahon Kubogi sovrindori, 2 marta xalqaro chempion, 1 marta Osiyo chempioni bo'lish sharafiga muyassar bo'ldim. Iyulda Portugaliyada bo'lib o'tadigan 3 yilda 1 marta bo'lib o'tadigan musobaqa hisoblanadi. Bu juda muhim musobaqa. Bunga qattiq tayyorgarlik ko'rishni boshlab yubordik va bunda ham borib vatanimiz bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga harakat qilamiz. Viloyatda sportning mazkur turini ommalashishida sport ustasi Abdulla Ko'chmurodovning o'rni beqiyos. Uning shogirdlaridan iborat jamoa vakillari esa xalqaro miqyosdagi bir necha musobaqalarda faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan. Mahmud Davurovning g'alabalarida ham murabbiysi Abdulla Ko'chmurodovning hissasi bor albatta. Chunki ustozim birinchi o'rinda bizga metin iroda, vatan tuyg'usi, vatanga bo'lgan mehr va mana shu g'alabaga bo'lgan intilishni birinchi o'rinda bizga qo'yib berganlar. Ikkinchi kurs talabasi Davir Mahmudjon litseyimiz talabalari orasida o'zini tirishqoqligi, barcha tadbirlarda ishqoqlik bilan ishtirok etishi, o'zini fanlarda, sport turlarida a'lo baholarga o'qishi bilan bizni barcha litseyimiz talabalariga namuna o'quvchi hisoblanadi. Sportda g'alabaga erishish kamdan kam hollarda omad bilan bog'liq. Chunki tinimsiz harakat qilgan, o'z ustida ishlagan va sport uchun umrini bag'ishlashga tayyorlargagina g'oliblik nasib qiladi. Bu kun Mahfrat Xudoyberdiyev va O'tkir Boymatov, Sirdaryo.